دوملا شو چغتای تل تاریخ اوزه قیس اثرلرگه بارب تقلاده؟ چغتای تل یا که باشقه چهت کنده اسکی اوزبک تل بزنین عالملرمز روس عالملرنه ایتشچه بو 15 14 اثردن من هم شو فکرگه قوشلمن 14-15 енді базалар бұны, мәселен, оша Херман Ван Бері 12-ші ғасыр деп башлайды. Енді мәлім ке, Чығатай атамасы Чингисханның оғылы Чығатайының ісімі білен бағылық үшін деймес ме? Ха, Чингисхан өлімі алдыдан кәтті империясыны оғылларыға тақсымлап береді. Чығатайға мәне шу Мавара-ун-Нахр тегеді. Кәтті территория шуңа қалады. و اوشانی که این آدم‌لر شیرده یشیت که مغول‌لر نوزیم بزنگ بابالرم سام چغاتای اولوسی دپ اتای باشلایده. این دو چغاتای اولوسی، چغاتای خالق. این دو اوشا خالقنن تلنه چغاتای تل دپ ناملنده. اوشاندن بری بزده چغاتای تل دپ دامه تده. یگرمنچی ایلرده آنچه چغاتای تل خالق دیگن چیو کوب ترکالگنده. یگرمنچی ایلرده ماشی 20-ші ғасырдың 20-ші жылдарында. Білесі, оша вақытта бізге өзбек әдәби тілге қайсы шева асас болыш керек деген, ұман өзбек әдәби тілі хақыда жек кәтті тартышулар болған еді. Әнші тартышуларда, мәселен, фитрат, оша Чығатай тіліні асас қылып аламыз. Чүнкі қазіргі өзбек әдәби тілі Чығатай тілінің давамыдыр дейді. Лекін базалар, мәселен, Байболатып деген шахс айтады, «Йоқ» дейді. Чығатай тілі дейді, бүтілілей башқа араб-фарс тіліге басылып кеткенеді ұ тіл дейді, жүді көпіді ұнда дейді, біздің қазіргі өзбек әдәуі тіліні асасы бола алмайды. Чығатайизм бұ пантүркизм дейді, қарын ұшырдегі күрешілерге. Вахалан ке, ескі өзбек тілі Чығатай тілі, біздің қазіргі өзбек әдәуі тіліні шының давамы. Шу Навои тілі дейміз, ескі өзбек тілі дейміз, бұ қайсы лахжаге асосленген? Ескі өзбек әдәби тілінің қайсы лахжаге асосленгенлігі хақыда түрлі фікірлер бар. Үмімін алғанда, дүния түркологлары арасыда бір якділік йоқ. Бабыр өзінің Бабырнама асарыда Навоиның тілі дейді, Андижан тілі білен бірдей дейді. Енді қазір шуны жүді көп түркологлар тартышады. Базылар айтады, хаққаттан Навоиның дейді, тіліге дейді, Навои тіліге Андижан шевесі асас болған дейді. Оны іспатлаш керек. Оны еш кім іспатлаған йоқ. Чүнкі оша Навои дәвірдегі Андижан шевесі білен, қазіргі Андижан шевесіні кәтті фарқы бар. Енді неге бұндай деген Бабыр? Оны қазірше хар кімні хар қыл фікірлері бар. Менің фікрімше бүйерді бәлкім Бабыр, Әлігі фақыр, іфтіқар нұқтай назардан өзіге тартыш үшін, өзіге яқынлаштыр үшін бар күшіндей дегендір арқалай. Лекін білесіз, Навоида форсча, арабча сөздер көп. Лекін Андижан шевесті ұнда емес көп. Андижан шевесіні өзбекше қатламыны, лексикасыні өзбекше қатламыны ва Навоиді өзбекше қатламыны алып қарасақ хам, бар бірам үнча мас келмейді. Шының үшін қазірше бұ мәселі мұғаллақ тұрыпты. Навоиның өзі бұ тіліні қандай атаған? Навоида оша Чығатай тіліні, яғни өз тіліні бір 10-ге яқын атама білен атайды. Түркче, түркі, түрк тілі, түрк алфазы, түрк ләфзі, Чағатай, яғни Чығатай ләфзі термінін ішлетеді. Бір мәрті ішлетеді. Бір жайда бар. Мезана лафзанда бар. Чығатай лафзі біле қалам рақам ұрдым дейді. Чығатай лафзі біле рақам ұрдым. Яны Чығатай тілі білен яздым әсарларым дейді. Әне шуям, жа қызықарлы нәрсе. Навои көпінче өз тіліні түркче, түрк тілі дейді. Яны қазір енді бізді бұям жүді тартышулы мәселі қазір түркологлар тамандан. Мәселен, бізді шыны башқаша қабыл қыламыз. Түркияда башқаша қабыл қылады. Түркияда айтады ке, Навои түркі дегенде, түркче дегенде дейді, Орта Асиядегі бәрче түркі тілілерін әзәрді өткен дейді.
Masalan, bizni olimlarimiz, bizni navoiyshunoslarimiz bunga qo'shilmaydi. Shaxsan men ham qo'shila olmayman. Masalan, O'rta Osiyodagi, masalan, turkiy xalqlar ko'p-ku, masalan. Qoraqalpoqlar bor, qozoqlar bor, boshqalar bor. Qozoq tili, qoraqalpoq tili navoiy tilidan juda uzoq-ku, masalan. Yoki turkman tili uzoq-ku. Shuning uchun navoiyni turkiy deganda, turkcha deganda eski asosan eski o'zbek tili va uyg'ur tilini nazarda tutgan desak, haqiqatga yaqin bo'ladi. Chunki hali navoiy davrida uyg'ur tili bilan o'zbek tili butunlay ajralib ketmagan edi. Uyg'ur tili bilan o'zbek tili o'sha navoiy davridan keyin Abulg'ozixon davrida ajraldi. Ya'ni bu 16-chi asrlar. Ana shu davrda ikki til bo'lib ketdi. Navoiy davrida esa bitta turkiy til edi, turkcha edi. Shu Chig'atoy tilining davomi hisoblangan hozirgi o'zbek adabiy tili qanday o'zgarishlarga yuz tutgan? Bu yerda albatta katta o'zgarishlarga yuz tutdi. Qadimgi haligi faylasuflar aytganda, masalan, Pol Lafarg degan olim, yevropalik olim aytganki, qayerda deydi shu haligi inqiloblar bo'lsa, jamiyatda katta o'zgarishlar bo'lsa deydi, til deydi o'zgaradi deydi, tez o'zgaradi deydi. Shuning uchun bizda bilasiz, tariximizda inqiloblar bo'ldi. Biz masalan o'lkamizni boshqalar tomonidan bosib olindi. Ana shundan keyin bizning ularning tili bizga ta'sir qila boshladi. Masalan, bizning tilimiz mayli o'sha arablarning bosib olgandan keyin arab tili ko'p kirib keldi arab tilidan. Fors tilidan juda ko'p kirib keldi. Chunki arab tili bilasiz, din Qur'on tili bo'lgani uchun, fors tili shariat tili bo'lgani uchun shoirlarimiz o'zi ham ko'p yozdi-da, fors tilida yozdi ko'plari. Masalan, Navoiyda 240 ga yaqin masalan shoir bo'lsa, millati turk, o'zbek. Lekin o'zlari shularning ichidan bor yo'g'i bir 20 ga yaqini turkcha, o'zbekcha yozdi. Ana shunday davrda fors tilidan juda ko'p so'zlar qabul qilindi o'zbek tiliga. Demak, o'sha davrda leksik jihatdan olib qaraganda Chig'atoy tili eski o'zbek tili hozirgi bizning adabiy tilimizdan shu leksik tarkibi jihatdan ancha farqlar bor. Ularda o'sha davrda forscha, arabcha unsurlar ko'p edi. Hozir esa o'zingizga ma'lumki, ruscha so'zlar ko'p. Chunki ruslar Rossiya qo'l ostida bo'lgan o'lkalarning hammasida ruslashtirildi, tili ruslashtirildi. Ruscha so'zlarga ishlatildi majburiy albatta, majburiy. Shuning uchun eski arabcha so'zlar, forscha so'zlar chiqarib tashladi. O'rniga ruscha so'zlar kiritildi. Hozirgi o'zbek adabiy tilini nimasi, ahvoli xuddi shunday. Demak, leksik jihatdan farq qiladi. Endi grammatik jihatdan ham farq qiladi. Grammatik jihatdan o'sha davrdagi juda ba'zi qo'shimchalar bizni davrimizga kelib deyarli qo'llanishdan chiqdi. Ishlatilmaydigan bo'ldi. Masalan, mish bu o'g'iz tillaridan olingan. O'g'iz tillarini bilasiz, turk, Ozarbayjon, turkman tili masalan. Ana shulardan olingan mish. Navoiydan bormisham, kelmisham, mana shunday. Xuddi hozir Ozarbayjonga bormisham, kelmisham deydi. Xuddi o'sha nima mish-mishlar ko'p, Navoiyda ham ko'p. Undan keyin o'sha aytganimizdek, leksikada ham o'g'izcha so'zlar ko'p. Masalan, ev, uy ham bor, uy. O'zi uy deganda, ev degani. Hozirgi turk tilida ev deydi uyni. O'sha ev ham bor, uy ham bor Navoiyda, ikkovi ham ko'p ishlatiladi. Mana Navoiyda o'yla-bo'yla ko'p ishlatiladi. Eyla-beyla. Bu turkmanchadan eyla-beyla. Turk tilida bo'yla-o'yla masalan. Bunaqa so'zlar demak 218 ta so'z bor. U davrda maqta, hozir maqta, hozirgi zamon davom fe'li juda ko'p ishlatiladi. U davrda juda kam ishlatilgan. Navoiy tilida ayniqsa juda kam ishlatilgan. Undan keyin hozirgi tilimizda qo'shimchalar juda ko'payib ketdi. Albatta, ba'zilari o'zimizni o'zbek tili zaminida paydo bo'lgan qo'shimchalar ham bor. Ular ham ko'p. Arabcha albatta qo'shimchalar.
Mana V, I, V-lar. Navoiyda ham bor, bizda ham bor. Bizda ayniqsa keyingi paytlar kuchaydi bu. Kuchayib ketdi. Afsuski shuni o'rniga boshqa o'zimizdan topishimiz kerak edi. O'zimizdan. Masalan, dunyoviy, ha? Hozir dunyoviy deymiz. Fanga oid narsani fanni ham deydi. Kam ishlatiladi, lekin fanni deydi adabiy tilimizda. Fanga oid. Masalan, juda ko'p bu har qadamda. Ana shularga biz aliga qilsak, turk tilida sal kelimasi bor. Masalan, dini deymiz, ular din sal deydi. O'zini nimasidan turk tilidan axtarib topgan. Biz ham shunday qilishimiz kerak edi. Bundan keyin shunday qilishimiz kerak, topishimiz kerak. Chunki tilimiz borgan sayin ifloslanib ketyapti. Mana hozir rus tili yetmaganda Yevropa tillaridan olinayapti, ingliz tilidan ko'p olishayapti. Abdulla Avloniy aytadi, biz deydi xalqdan olishimiz kerak deydi. O'sha jadidlar aytadi, agar deydi xalqdan, shevalardan topilmasa, eski o'zbek tilidan, chig'atoychadan topishimiz kerak deydi. Qarang, juda yaxshi fikrlar bor. Sizning savolingizga yana, demak, hozirgi bizning o'zbek tilimiz fonetik jihatdan ham o'zgargan. Sababi Navoiy tilida 9 ta unli bor. 9 ta unli tovush bor. Endi ana shu 9 ta, demak, bir Navoiyda emas, eski o'zbek tilining hammasida, hamma shoirlarda qarasangiz 9 ta unli. Endi hozir bizda 1934-yili qabul qilingan 2-chi alifbomizda 6 taga tushirildi. 6 ta deyildi. 29-yil 9 ta unlilik alifbo qabul qildik. Bu zo'r ideal alifbo edi. Navoiyda ham singarmonizm bor, ya'ni birinchi bo'g'inda agar yumshoq unli kelsa, keyin ham yumshoq bo'ladi. Birinchi bo'g'inda qattiq bo'lsa, keyin ham qattiq bo'ladi-da. Masalan, o'sha ko'zim deymiz, ko'zim. Birinchida ko'zda qarang, yumshoq aytilyaptimi? Ö bor, ö ko'z. Ikkinchida ham ö bor, ö ko'zim, ü bor ikkinchida, ko'zim bor. Ikki ham bu nimada yumshoq qattiqlik bo'yicha moslashyapti. Endi bu lablanganlik, lablanmaganlik bo'yicha ham moslashyapti. Ko'zda ö lablangan, qarang, lablarimiz cho'chchayapti. Kö, ö. İkinci u'da ham o'shanga mos ravishda lablangan unli kelyapti. Ana shu Navoiyda xuddi shunday. Endi hozirgi o'zbek tilida yo'q bunday emas deydi. Ya'ni buzilgan o'zbek shevalarini asos qilib olgan. Eski o'zbek adabiy tili, boshqacha nom bilan aytganda Chig'atoy tili dunyoda eng boy turkiy tillardan biridir. Yoki eng boy turkiy til desak ham bo'ladi. Bu mening fikrim emas, bu juda ko'pchilikning fikri. Turk olimlari uchun juda katta adabiyot yaratilgan bunda. Va Navoiy bor bu yerda. Navoiyning nomi bor. Shuning uchun o'sha Navoiy tirikligida yo'q. Turk olimlari Navoiyga nazaralar bag'ishlagan. Turk tili, Chig'atoy tilida asarlar yozgan, she'rlar yozgan. Qarang, shu darajada kuchli bo'lgan. Shuning uchun biz Chig'atoy tilini, ya'ni eski o'zbek tilini chuqur o'rganaylik. Hali bizda chuqur o'rganilgani yo'q. Bu tilning hali to'liq mukammal lug'ati chiqqani yo'q. Buni chiqarishimiz kerak. Xo'p, undan keyin mana shu universitetlarda, bizning universitetlarda, balkim chet el universitetlarida ham qiziquvchilarni albatta mana shu tilga o'rgataylik. Bizni dars soatlarini O'zbekistonda ko'paytirilishi kerak Chig'atoy tili haqida. Shuning uchun qisqa qilib aytganda Chig'atoy tilini o'rganaylik, ko'proq yanada o'rganaylik.